200 ming so'm beraman, Madagaskar poytaxtini aytsanglar. Yo'q, bilmaymiz. 300 ming so'm beraman. Xo'p. Madagaskar poytaxtini aytinglar. Madagaskar? Yoki 400 ming so'm beraman, Madagaskar poytaxtini aytsangiz. Madagaskar? Yo'q. Yoki 500 ming so'm beraman, Madagaskar poytaxtini aytsangiz. Bilmadim. Yoki 600 ming so'm beraman, Madagaskar poytaxtini aytsangiz. Yo'q, bilmayman. 700 ming so'm beraman. Yo'q, bilmadim. Charchamanglar. 800 ming beraman, Madagaskar poytaxtini aytsangiz. Bilmayman. 900 ming so'm beraman. Yo'q, bilmadim. Charchamang. 1 million beraman. Madagaskarda poytaxti Madagaskar. Yo'q. 1 millionga chiqdik, hech kim topa olmayapti hali. 1 million 100 ming so'm beraman. Xo'p. Madagaskar poytaxtini aytsangiz. Poytaxti yo'q, u orolcha-ku. Bor poytaxt. Poytaxtini eshitmaganman lekin. Charchamang. Men sizga 1 million 200 ming so'm beraman. Oy, bilmayman. Charchamang, qo'y, yaxshi. Madagaskar poytaxtini aytsanglar, men sizlarga 1 million 300 ming so'm pul beraman. Madagaskar poytaxtini bilmaymiz. 1 million 400 ming so'm pul beraman. Madagaskar poytaxti. Bilmayman. 1,5 million pul beraman. Madagaskar? Aha, yo'q. Men sizga 1 million 600 ming so'm pul beraman. Afrika bo'lsa. Yo'q, yo'q. Bilsangiz 1 million 700 ming pul beraman. 1 million 800 ming pul beraman. Men bilmas ekanman lekin. Charchamang. 1 million 900 ming pul beraman. Yo'q. Madagaskar poytaxtini aytsanglar 2 million pul beraman. O'zi emasmi? 2 million 100 ming so'm pul beraman. Yo'q, lekin bilmayman. Bilmaysizlar. Qara, если вы знаете, 2 миллиона 200 отдам. Не, не. Давайте, ребят, 2 million 300 ming so'm pul beraman. Yo'q. Yo'q. Summa 2 million 400 sizda to'xtadi. Madagaskar poytaxti. Antananarivu. To'g'rimi? Bog'ini aytib ketdik. 2 million 400 ming. Gap yo'q. Topdimmi? To'g'ri, to'g'ri. Подписан misiz? Yana bormi? Agar подписан bo'lsam? Yo'q, yo'q. Agar hozir подписан bo'lgan bo'lsangiz, Xo'sh. 100 ming so'm qo'shib beraman ustiga. 2,5 million olib ketasiz. Yo'q, подписан ekanlar. Gap yo'q. Bo'lganman. 1 million kutdim lekin. 9, 10, 2 million 100 ming so'm ber. Mayli, сдача berasiz. Me. Сдача beraman. Ha, 100 ming talik. Do'st, 2 million 500 ming yutib oldilar. To'g'ri yo'lda ishlatasiz. Rahmat, Ko'rishamiz. do'stlar. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Yaxshi qoling. Xo'p, ketdim.